Eron ommaviy axborot vositalariga ko'ra, bugun Isroilning 6 dan ortiq hududlarga Eronning raketa hujumlari amalga oshirildi. Donald Trump Eronga qarshi urushda NATO davlatlari yordam bermaganini va AQSh buni unutmasligini aytdi. Kuvayt aeroport stansiyasiga Eron dronlari hujum qildi. Dron zarbasi aeroport infratuzilmasiga yetib borgan va katta vayronalar borligi aytilmoqda. Donald Trump: Eron kelishuv tuzishni juda xohlaydi, lekin buni aytishga qo'rqadi. Ular bizni o'z xalqimiz o'ldiradi deb hisoblashadi. Shuningdek, ular bizni Amerika o'ldiradi deb ham xavotirlanishmoqda, dedi AQSh prezidenti Donald Trump. Axios nashri: Pentagon Eronga halokatli nokaut zarbasi berish uchun harbiy variantlarni ishlab chiqmoqda. Bu yerda quruqlikdagi qo'shinlardan foydalanish va keng ko'lamli bombardimon kampaniyasi bo'lishi mumkin. Eron dushmanlari mintaqa mamlakatlardan birining ko'magida mamlakat orollaridan birini bosib olish bo'yicha operatsiya tayyorlamoqda. Eron parlamenti spikeri Muhammad Bokir G'olibov: Dushmanning barcha harakatlari qurolli kuchlarimiz nazorati ostida. Agar ular biror qadam tashlasa, ushbu mintaqaviy davlatning barcha muhim infratuzilmasi cheklovlarsiz, uzluksiz hujumlarga duchor qilinadi, deya ta'kidladi G'olibov. Amerikaning Lucas dronlari Eronda urib tushirildi. Tel Aviv osmonini qarg'alarning ulkan to'dalari egallab olgani kadrlari xorij tarmoqlarida keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Eron bilan mojaro kuchayib borayotgani fonda ko'pchilik bu holatni bo'lajak falokat belgisi sifatida talqin qilmoqda. Amerikalik jurnalist Ethan Levin o'zining ijtimoiy tarmog'ida ushbu xabarni yozib qoldirdi. Bugun Hizbulloh Isroil armiyasining 19 ta tankini urdi. Bir kunlik yo'qotishlar 95 million dollarni tashkil qilmoqda. Isroil armiyasi qog'oz yo'lbarsdan boshqa hech narsa emas, deb yozdi amerikalik jurnalist. AQSh harbiy kuchlarining Eron bilan urush davridagi rasmiy tasdiqlangan obyektiv nazorat vositalari yoki ommaviy axborot vositalari xabarlari orqali ma'lum bo'lgan yo'qotishlari: bitta F-35 qiruvchi samolyoti Eron havo hujumi mudofaa tizimlari o't ochishi natijasida shikastlangan. 3 ta F-15E Stretch Eagle zarabdor qiruvchisi Kuvayt tomonidan do'stona o't ochish natijasida urib tushirilgan. Bitta 135 yoqilg'i quyish samolyoti havodagi to'qnashuv natijasida halokatga uchragan. 5 ta xuddi shu tipdagi yoqilg'i quyish samolyoti Eronning aviabazaga bergan zarbalari natijasida shikastlangan. 12 ta MQ-9 Reaper droni Eronning havo hujumidan mudofaa tizimlari tomonidan urib tushirilgan.